Biznes boshlayman degan, to'y sahnasi bo'yicha оформление qilaman degan mijozlarimiz uchun bizada президентский стойка lar, gullarimiz bor. Оптом narxlarda qilib beramiz. Президентский стойка lar mana shunday holatga, упаковка da, yangi holatda boradi. Terib, chiroylikkina qilib, yaxshigina qilib strichlab jo'nataveramiz. Bu mahsulotlarimiz sifatli mahsulot. Ranglari ham o'chib qolmagan, yangi, sifatlisi bular. Bular terilgan holatda ham qo'yib boramiz. Bular кантовка li emas, ahamiyat beringlar, tepasi, tagi borli, ikki tarafli резьба li bo'ladi shaybachalari. Bitta коробка da 20 ta bo'ladi, упаковка da boradi. Bizada arqonlar alohida somma bor, alohida sotuvda bor. Фейерверк larimiz bor, apparatlarimiz ham bor bizada. Kim mana shunaqa biznes bo'yicha, to'y biznesi bo'yicha, to'y sahnasi bo'yicha shug'ullanmoqchi bo'lgan mijozlarimiz uchun hamma mahsulotni yetkazib beramiz. Butun O'zbekiston bo'yicha shunaqa sahna biznesi bilan qilaman deganda qilib beramiz. Bular sifatli, yaxshi mahsulotlar. Канточка li, taglari qo'yib yubormaydi. Канточка li degani mana bu taglari резьба li. Bu aslida tepa tomon ko'tarib turadigan joyi bo'ladi. Ko'tarib olib yurgan paytlaringizda bu tepasi канточка da uzib yubormaydi. Lekin taglari mana bu канточка si umuman qo'yib yubormaydi.